O'zbekiston Markaziy bankining oltin quymalarini 5-10 gramlab chiqarib, uni xalqqa, uni korxonalarga sotishi bu jahon tajribasida keng qo'llanadigan usul. O'zbekistonliklar o'zlarining qo'lidagi so'm qadrsizlanishini uzoq yillar davomida ko'rdilar. Shuning uchun ehtiyojidan ortiqcha so'mi borlar dollar sotib olib qo'yadigan bo'lganlar. Yaqin-yaqingacha banklarga ishonch yo'q. Ular taklif qiladigan jamg'arma omonat turlarining inflyatsiyadan asrashiga kafolat bo'lmagan. Oltini haqidagi har qanday axborot maxfiy tutilgan O'zbekistonda bu qimmatbaho metal endi odamlarga jamg'arma vositasi sifatida taklif etildi. Endi o'zbekistonliklar 5, 10, 20 va 50 gramlik oltin quymalarini tijorat banklaridan sotib olishlari mumkin. Bu quymalarning sotish va qaytarib sotib olish narxlari oltinning jahon bozorida shakllangan narxida, so'mda belgilanishi aytildi. 10-noyabr kuni 1 unsiya yoki 28 gramdan ziyod oltinning bahosi 1873 AQSh dollarini tashkil etdi. O'zbekistonda oltin odamlarga savdoga chiqarilgani davlat pulga muhtojligini anglatadimi? Mustaqil iqtisodiy tahlilchi Safarboy Jubayev. Ma'nosi nimada? Ya'ni xalqning bir bo'sh pullarini investitsion bir joyga solish kerak. Ya'ni bahosini yo'qotmaydigan bir yo'llarini topish kerak degan ma'no bor. Balkim qaysi bir moliyadan xabari bor odam aksiyalarni, obligatsiyalarni, boshqa shunaqangi qimmatli qog'ozlar operatsiyasiga borsa, bittalari shu oltinga ishonadi. Shuning uchun oltinni bir shu masalan arzon vaqtidami shu qimmatroq sotib oladi-da, u keyin balkim qimmat bo'lganda sotish yo bo'lmasa, o'zining pulini bahosini saqlab qolish, ya'ni mablag'ni saqlab qolish investitsion yo'li deb hisoblanadi. Shuning uchun O'zbekiston Markaziy bankining shunaqa oltin quymalarini chiqarib sotishi bu hech qanaqa shu bugun O'zbekistondagi bir qandaydir moliyaviy qiyinchiliklar yoki bo'lmasa moliyaviy o'zgarishlarni tushuntirilmaydi. Oddiygina xalqning investitsion pullarini saqlashni usuli deb hisoblanadi. Endi qadoqdagi oltin yombilarini O'zbekistondan tashqariga olib chiqish mumkin.